Assalomu alaykum qiziquvchilar. Yoqimtoy chiroyli kuchuklarga qarab, bularni vahshiy va qonxo'r bo'rilar urug'laridan ekanligiga odamning ishongisi kelmaydi. Lekin insonlar itlarni faqat o'zlariga yoqimtoy hamrohgina uchun emas, qo'riqchi sifatida, shu qatorda vahshiy hayvonlarga qarshi turish uchun ham boqishgan. Hozirgi vaqtda shunday epizodlari borki, osongina bo'rilar bilan bellasha oladi va hattoki o'ldirishi ham mumkin. Ularning biri Alabaydir. U dunyodagi eng kuchli itlardan biridir. Uni O'rta Osiyo cho'pon iti deb ham atashadi. Va kuch haqida gap ketganda Alabay zotining yonida kamdan-kam itlar, hatto bo'rilar ham epich olmaydi. Tadqiqotlarga ko'ra, bu itlar nihoyatda qadimgi davrlarda, 3-6 ming yillar oldin paydo bo'lgan va shu vaqt ichida Alabay deyarli o'zgarmagan. Bunday mukammal zotli itni o'zgartirib ham bo'lmaydi. Dastlab ular qo'riqchi va cho'pon itlari sifatida yetishtirildi. Eng katta bo'rilar uzunligi o'rtacha 2 metrga yetadi. Uning kattaligi yashash tarziga ham bog'liq. Qancha sovuq bo'lsa, bo'rining kattaligi ham shuncha katta bo'ladi va bo'rilar bir o'zi ov qilmaydi. Bu degani alabaylar doim xushyor turishlari. Bo'ri hujum qilganida ularning butun boshli to'dasiga qarshi turishi kerak edi. Birinchi o'rinda ularning ajoyib kuchi haqida gapirish kerak. Erkak alabaylarning eng kam vazni 50 kg tashkil qiladi. Maksimal darajasi haqida esa bir so'z aytish qiyin. Bo'rilar orasida 80 kg'liklari kamdan-kam uchraydi. Lekin alabay bu borada bemalol maqtana oladi va undan oshib ketish ham mumkin. Bu zot vakillarining xarakteri xotirjam va mag'rur. Agarda alabayni jahlini chiqarmasa, tajovuzkorlik ko'rsatmaydi. Ikkinchi tomondan, egasi uning ishonchiga kirgan bo'lishi kerak. Agar bunday bo'lmasa, bu bahaybat itni nazorat qilishni imkoni bo'lmaydi. To'g'ri, alabayning og'irligi odamni hayratga soladi. Endi bu bahaybat Kavkaz avcharkasiga qarang. Bu it umumiy ayiqqa o'xshaydi. U nafaqat ulkan, balki yungdor ham. Buning sababi uning Kavkaz tog'larida yashashidir. O'rtacha erkakining vazni 70 kg tashkil qiladi. Ammo 100-110 kg bo'lgan zotlarni ham uchratish mumkin. Kavkaz avcharkasi urushganida o'zini maksimal darajada tajovuzkor tutadi. Uning vazifasi bo'rini qo'rqitish emas, aksincha iloji boricha o'tkir tishlari bilan bo'g'ziga yetib borishdir. Kavkaz avcharkasining tishlashi 30-40 atmosferaga yetadi. Ma'lumot uchun aytish joizki, Rottweilerning tishlash bosimi 25 atmosferaga yetadi. Bu qurol Kavkaz avcharkasiga bodolarni himoya qilish uchun yetadi, chunki Kavkazda bo'rilarning og'irligi 35 kg'dan oshmaydi. Tinch davrda Kavkaz avcharkasi o'zini juda xotirjam tutadi, garchi u begonalarga nisbatan ishonchsiz bo'lsa-da. Shu o'rinda kanalimizda chiqqan eng xavfli itzotlar haqida videomizni ham ko'rishni tavsiya qilaman. Ammo bahaybat gavdaga ega bo'lish dunyodagi eng zo'r itlarning yagona yutug'i deb bo'lmaydi. Gurtbazar, bu itlar Alabay va Kavkaz avcharkasidan kichikroqligiga aldamaydi. Ularning junlari har xil uzunlik va ranglarda bo'ladi, lekin sariq qizg'ish tusdagilar keng tarqalgan. Gurtbazarlar Ozarbayjonda yetishtirilgan. Ular odamlarga ishonchsizlik bilan qarashadi. Egasiga ham tarbiyalashda oson bo'lmaydi. Bu zotli itlar tabiatan tajovuzkor va hukmronlik qilishga moyil. Vaqti-vaqti bilan kim xo'jayinligini eslatib turilmasa bo'lmaydi. Chorvachilikda bo'rilar bilan solishtirish mumkin bo'lgan itlarni ko'paytirish bo'yicha katta tajribaga ega. Masalan, buyrat zotli mo'g'ul bo'rbosari keng ko'kragi, kuchli panjalari va yungli terisi tufayli juda ta'sirli va ulkan ko'rinadi. Qizig'i shundaki, bu zotli itlar ajoyib suzuvchi, yaxshi ovchi, umuman olganda haqiqiy universal askardir. Chorva mollarini yitqichlardan himoya qilishdan tashqari, bu itlarga bolalarni ham qo'rqmay ishonib topshirishgan. Bu o'tkir tishli itlar tug'ma enagalar, bolalarni fidoyilik bilan himoya qilishgan. Shu o'rinda sizga savol. Siz bunday hayvonga bolalaringizni ishonib topshirgan bo'larmidingiz? Kommentariyada o'z javoblaringizni qoldiring. Yana bir jangda bo'ri bilan kurasha oladigan nasl. Bu gambir. Uni yana armyan bo'ri bosari deb ham atashadi. Yashash joyining yaqinligi sababli uning Kavkaz avcharkasi qarindoshi hisoblanadi. Ammo tadqiqotlarga ko'ra, gambir mastif qarindoshi ekanligini tasdiqladi. Bu zotning xususiyatlari titandek. Bu it 1 tonadan ortiq og'irlikdagi mashinani yakka o'zi tortishi mumkin. Ularning og'irligi 80 kg'dan oshadi. Ya'ni it ko'p bo'rilarga qaraganda kattaroqdir. Bu it birinchi navbatda jangchilar deb hisoblashlari ajablanarli emas. Va shuning uchun uning xarakteri ham mos ravishda tog'lik. U egasidan hurmat va hamkorlikni kutadi va buni evaziga cheksiz sadoqatni beradi. Gambir egasini himoya qilish uchun har qanday xavfga qarshi chiqadi. Darvoqa bu bizning ro'yxatimizdagi boshqa gigantlar singari bolalariga nisbatan juda xushmuomalali. Garchi bir kishiga faqat uni katta qilgan odamga bo'ysunsa-da. Agarda biz sizga bo'rilar bilan kurasha oladigan it nihoyatda yoqimli bo'lishi mumkin desak, ishonmaysiz.
Unda bu Pirinei tog' etiga qarang. Ha, u juda katta va orqa oyoqlari bilan turganda odamning boshiga teng yoki undan ham baland bo'lishi mumkin. Shuningdek, oppoq momuqchun va ko'zlarining muloyim ifodasi uni birovga ozor bermaydi degan xayolga olib keladi. Bu hammasi dushman paydo bo'lguncha bu itlar tog'larda mollarni, odamlarni yetqichlardan himoya qilib yashashgan. Birinchi navbatda siz tushunganingizdek, bo'rilardan. Bu zotli itlarga hududiy instinkt juda yaxshi rivojlangan. Uning gavdasiga esa ro'yxatimizdagi boshqa itlar hasad qilishadi. Pirinei tog' iti yakka o'zi hatto ayiqni ham qochirishi mumkin. Dunyoda shunday it zoti bor. Bu haqiqiy millat xazinasi hisoblanadi. Bu o'z vatani Turkiya bo'lgan Gangal itidir. Uni faqat nasl berish huquqisiz, davlatdan chiqarish imkoni bor. U nafaqat katta, balki juda kuchli jag'larga ega. Bundan tashqari u uzoq vaqt suvsiz va ovqatsiz yashay oladi. Erkak kangallarning bo'yi 70 cm-gacha, vazni esa 50 kg-dan 80 kg-gacha boradi. Ba'zan ba'zi kangallarning bo'yi 1 metrdan oshishi, vazni esa 110 kg-ga yetishi mumkin. Bu itlar xo'janaga juda vafodor bo'ladi. Uning oldida xo'janaga qaltis hazir qilmaganingiz ma'qulroq. Bordi-yu, bu gapimizga quloq solmang. Sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, 50-60 atmosfera bosimli tishlashdan qutulish yo'lini topib, keyinchalik hazirlashing. Bo'lmasa bu itlarning kuchli jag'laridan qutulishingiz oson bo'lmaydi. Bugunchalik bizda shular edi. Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hamda yana qaysi mavzuda video chiqarishimizni xohlashingizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, xayr-sog' salomat bo'ling.